Qadimdan zodagonlar odamlarni qul qilib ishlatgan. Hozir ham ularning avlodlari bor va hozir ham ba'zi odamlarni qul qilyapti. Faqat oldingidek tepasida qamchi o'ynab turgani yo'q. Zamonaviy quldorlik o'ylab topilgan. Odamlarning o'zi eshakdek ishlab topgan pulini topshiryapti. Bukmeker tashkilotlari tuzilgan. Bu tashkilotlar birdaniga qul qilmaydi. Bosqichma-bosqich amalga oshiradi. Qul bo'lganini sezmaydi, tan olmaydi, ko'zi ko'r qul bo'lib yuraveradi. Birinchi bosqichda o'qib, ishlab yurgan oddiy odamlar televizor, internet orqali biron narsaning muxlisiga aylantiriladi. Masalan, futbolning millionlar o'yini, erkaklar o'yini, jahon chempionati, tomosha qilsang maza qilasan, ma'naviy hordiq kabi jarangdor gaplar bilan oddiy muxlisga aylantiriladi. Oddiy muxlis uyida, goh-gohida stadionda futbol ko'radi, xolos. Ikkinchi bosqichda YouTube, Instagram, TikTok futbolchilarning hashamatli hayoti, kubok olishdagi hayajonli lahzalar, futbolchiga, klubga cho'qinganlarni ko'rsataverib, oddiy muxlis ashaddiy muxlisga aylantiriladi. Bular qo'chqorlar. Real zo'r, Barsa zo'r deb bir-biri bilan shoxlashadi bular. Real bilan Barsa bularni borligini ham bilmaydi, ishi ham yo'q. O'tgan dars eslaysanmi? Bilan xon ikkalasi urushyapti bir-biri bilan, cho'qishyapti. Ha desam, bunisi Realni muxlisi ekan, unisi Barsani muxlisi ekan. Ikkalasi jamoa talashib bir-biri bilan so'kishyapti. Realni, Barsani futbolchilari yoqda tursin, farroshlari ham tanimaydi bularni. Ishi ham yo'q, kasal bo'lib qolsa xabar ham olmaydi. Lekin bu ikkalasi bitta guruhda o'qiydi, bir-biri bilan urushyapti. Qo'chqor muxlislar sevimli klubining futbolchisining bironta o'yinini qoldirmay ko'radi. Darsni chetga surib, yarim kechasi bo'lsa ham uyqudan qolib futbol ko'radi. Ertasi kuni o'qishda, ishdagilar bilan soatlab muhokama qiladi. Soatlab izoh yozib umrini o'tkazadi. Bunaqalar borib-borib tomi ketgan muxlisga aylanadi. Uchinchi bosqichda tomi ketgan muxlislar sevimli klubi uchun hamma narsaga tayyor. Bor topgan pulini sevimli klubi uchun bukmekerlarga topshiradi. Sigirday sog'adi bukmekerlar. Maktab o'quvchilari bor, uyidan o'g'irlab, pul o'g'irlab chiqib, ana shu bukmekerlarga tikyapti. Studentlar o'qimayapti, ishlab pul topib bukmekerlarga topshiryapti. Katta matta odamlar, bankda ishlaydiganlar pensionerlarni pulini o'g'irlab bukmekerlarga tikyapti. Birdaniga bunday bo'lib qolgan yo'q ular. Bosqichma bosqich ularni tushirdi shu botqoqqa. Men faqat tomosha qilaman futbolni, pul tikmayman-ku deb o'ylaydiganlar ham xato qiladi. Chunki u uyida o'tirib ko'ryapti-ku futbolni. Lekin yonida bolasi katta bo'lyapti. Bu katta bo'layotgan bola ota-onasidan ko'ra ashaddiyroq muxlis bo'ladi. Yo'q, ustoz, muxlis bo'lmasam bo'lmaydi desalaring, uydagilaringga muxlis bo'linglar. Bobo buvimiz bor, ota-onamiz bor, aka singillarimiz bor. O'qish bor, mana shu foydali narsaga sizlarga mehr bilan javob qaytaradiganlarga muxlis bo'linglar.